Assalomu alaykum. Abituriyent bilan suhbat ko'rsatuvi davom etadi va bu gal mehmonimiz Maqsudbek. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Maqsudbek aynan targetda eng kam gapiradigan insonlardan biri. Va bugun u kishini xudo xolasa gapirtiramiz. Sizga tayyorlab qo'ygan savollarimiz juda ham ko'p. Eng birinchi aytmoqchi bo'lgan savolim, nima uchun aynan targetda tanlagansiz? Chunki targetda men Instagramda ko'rib qolganman. Chunki reklamalari yaxshi bo'lganda, lekin chet elga o'qishga jo'natishini eshitganman. Aha, target consulting deb eshitib, siz aynan ana shunga qiziqib kelgansiz, to'g'rimi? Va hozir ham maqsadingiz demak chetga ketish. Shunaqa. Aha, qayerga? Polshaga. Nima uchun Polsha? Chunki etta o'qish sistemasi yaxshiroq, lekin 6 oy bilan qabul qilish mumkin deb eshitdim. Xo'p, targetda hozir buning uchun nima qilyapsiz? Faqat ingliz tilini o'rganyapsizmi? Ingliz tili matematika. Matematika. Demak, Polshaga ketish uchun matematika ham kerak. To'g'rimi? Menga SAT asqotadi deb o'ylayman, chunki o'shaning uchun matematikani bilib qo'yish. Aha, SAT degan xalqaro sertifikat bor, ma'lumot o'rnida aytib o'tishim kerak. Aynan o'sha matematika va ingliz tilini qaysidir ma'noda qorishmasidan iborat bo'lgan xalqaro sertifikat va u asosan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi universitetlar uchun juda ham qo'l keladi, ya'ni scholarship olishga yoki deylik boshqa kirishga. Xo'p, Maqsudbek, sizga bermoqchi bo'lgan savolim, yoshlikda qanaqadir sizlar orzular bo'lganmi, qandaydir bir deylik, mana misol, mani yoshligimda men kosmosga chiqishni orzu qilganman-da, shunga o'xshagan. Ha, menda rosa ko'p orzular bo'lgan yoshligimda. Masalan, 2 sinfda qanaqadir biznesda bosh direktor bo'lishim mumkin. Keyin 5 sinfga o'tgandan keyin qanaqadir как будто prezident bo'lib ketaman degan o'y. O'sha orzular katta bo'lgan, lekin sekin-sekin katta bo'lgandan keyin unga mashaqqat qilib erishish mumkinligini bilganman. Siz nima deb o'ylaysiz? Masalan, bitta yo'lni siz ko'rdingiz, tanladingiz va uni juda ham qiyinligini anglab yetgandan keyin undan voz kechasizmi yoki o'shanga darajada harakat qilishga qanaqadir o'zida instinkt paydo bo'ladi masalan? Yo'q, o'zi har bir ishning boshida qiyinchilik bo'ladi. Lekin qiyinchilikka qaramasdan olg'a intilish kerak. Istayman hozir. Bevosita sizning hayotingizda boshqalarga ham qandaydir deylik o'rnak bo'ladigan yoki foydali bo'ladigan targetda deylik sizga qandaydir bir ta'sir qilgan birorta bir holatga duch keldingizmi biror marta? Duch keldim. Masalan, Bezos aka treninglari, keyin ikkinchidan ingliz tilidagi motivation movie'lar. Bezos aka treninglar qanaqadir maqsadga olib borishga aniq maqsad qo'yishga, keyin o'sha maqsadga borishga yo'l topishga harakat qilishga o'shandan o'rnak oldim. Keling, o'sha trening haqida batafsilroq gapiramiz, chunki juda ham ko'p o'quvchilar bu yerga kelgach, aynan ana shu trening menga qandaydir bir turtki bergan deb aytishadi. Xo'sh, u trening rostdan ham insonlarga nimadir bera oladimi sizningcha, shaxsiy fikr? Ha, u menga yoqadi, chunki men qanaqadir maqsadimga erishishga u yordam berdi. Aynan qanday yordam? Birinchi kelganimda ingliz tilini umuman bilmasdim, lekin Bezos aka treninglardan keyin menda kuchayish yaxshiroq bo'ldi. Lekin undan oldingi repetitorga borganimda kuchayish yo'q edi. To'xtang, demak, ingliz bevosita u ingliz tilini o'rgatmaydi trening orqali. Aynan o'sha ingliz tiliga bo'lgan qarash va e'tibor sizda kuchaygan, to'g'rimi? Treningdan keyin. Zo'r. Hayotda menga o'qishdan tashqari do'stlarim bilan aylanish va kinoga borish. Kinoga borish. Xo'p, keling, mana kinolar haqida qisqacha gaplashamiz. Qaysi kinolar sizga yoqadi va nima uchun ular yoqadi? Qaysi kinolarni qolganlarga tavsiya qila olasiz va nima uchun? Men o'zim fantastik va fantastik kinolarni ko'rishni yaxshi ko'raman. Fantastik kinolarni ko'rishni yaxshi ko'raman. Nimaga? Chunki u hayotiga o'xshaydi, lekin bari fantastik bo'ladi. Ya'ni, deylik, insonni his tuyg'ularini bilan qandaydir o'ynasha oladigan kinolar sizga yoqadi. Xo'p. Musiqa tinglash, deylik, boshqa hobbilar bor. Masalan, menga stol tennisi yoqadi. Men bundan rohatlanaman. Sizga aynan sport turlaridan qaysi biri yoqadi? Men sport turlaridan futbol sportini yaxshi ko'raman. Nima uchun? Chunki men o'zim ham futbolni yaxshi o'ynayman va men futbol o'ynaganimda mazza qilaman, rohatlanaman, dam olaman. Xo'p, keling, umumiy savol beraman sizga.
sizga qanday savollarni berilishini xohlardingiz? Ya'ni insonda shunaqa narsa bo'ladi, misol men juda ham ko'p o'ylayman-da, menga mana shu savolni berishganda men mana shunaqa chotga javob berardim debdi, misol uchun. Sizga qanaqa savollar berilishini xohlaysiz? Menga iloj boricha yangiliklardan tashqari shu do'stlar bilan do'stlar davrasida o'tirgan qanaqadir savol bo'lsa yaxshi bo'ladi. Chunki men shunaqangi do'stlarim bilan ko'p yuraman-ku, lekin kunim do'stlarim bilan o'tadi-da. O'shaning uchun do'stlarsiz hayotda tasavvur qila olasizmi? Qiyin. Nima uchun? Chunki qanaqadir joyda baribir do'st kerak bo'ladi. Masalan, oddiy misol, qanaqadir bola bilan urushib qoldingiz. Kuchingiz yetmaydi-da. Lekin do'stingiz mendan kuchliroq. O'rtoq, davayki. Ha, na, tushunarli. Xo'p, demak, o'zi umuman do'stlar bir-biriga nima uchun kerak deb o'ylaysiz? Ya'ni faqat uni shunaqa qiyin paytda yonida turishmi yoki deylik, yaxshi kunlarda birga bo'lish, boshqa yana holatlarda ham bo'lish kerakmi yana sizningcha? Menimcha do'stlar o'zi faqat shunday holatlarda bo'ladi. Yaxshi kunlarda billa siz bilan yuradi, yomon kunlarda ham siz bilan birga yuradi. Agar yomon kunda sizni tashlab ketsa, u do'st bo'lmaydi. Bu tabiiy. Va do'st tanlashda ko'proq qaysi bir kriteriyalarga e'tibor berasiz yoki nimalarga ko'proq ahamiyat berasiz? Meni do'stim masalan, bir-birimiz tushunamiz, bir-birimiz pastda o'ylashimiz bir xil va xarakterimiz ham bir xil. O'shaning uchun men uni yaqin do'st qilib oldim. Targetda siz do'stlashgan insonlar bormi? Yaqindan tanishgan, yaqinlashgan? Bor. Aynan ularni men shu inson bilan do'st bo'lishim kerak yoki shu inson menga do'st bo'lishga loyiq yoki men unga loyiq degan bir qaysi sabablarga ko'ra shu gaplarni aytgansiz? Targetda mening bitta akam bor. Uni do'st sifatida ololmayman chunki u mendan katta. U meni qiyin kunimda oldimda bo'ldi, lekin qiynalgan kunimda yordam berdi. Masalan, birinchi targetga kelganimda rus ingliz tilida qiynalganman. Oddiy grammatikalarda oddiy present simple mavzusini tushunmaganman. Bitta mavzuni bir hafta tushunmasdan yurganman. Lekin o'sha bolaga aytganimda u meni 2 kunda tushuntirib qo'ygan. Shu o'rinda bitta qo'shimcha qilib ketaman. Do'st biologik deylik yosh deydi-yu. Misol. Ya'ni yer bilan birgalikda quyosh atrofida qancha aylanib chiqqaningiz, ya'ni yoshingiz nuqtai nazardan hisoblanmaydi. Yosh bu nisbiy tushuncha va umumiy holat aytadigan bo'lsak, sizga yaqin bo'lgan, siz yaqin deb bilgan va sizni yaqin deb biladigan insonlar bir-birini do'st deb atashadi. Masalan, ota-onasiga do'st bo'lishi mumkin yoki o'sha akangiz ham. Ya'ni ular sizga do'st bo'lishi mumkin. Do'stlik rishtasi bu umuman boshqa masala va hozir sizga bermoqchi bo'lgan savolim do'stlardan voz kechish sizningcha qanday bo'ladi? Ya'ni nima qilsa siz ulardan voz kecha olasiz bemalol? Bu juda qiyin savol bo'ldi, lekin do'stlardan voz kechish tasavvur qila olmayman, chunki tepada aytib o'tganimdek, har xil joyda baribir kerak bo'ladi. Agar o'zingiz bitirilmaydigan ishlar bo'ladi-da hayotda. Shunchalik ko'p ishlar bo'ladiki, o'zingiz bitira olmaysiz. Lekin qanaqadir mana masalan katta bo'ldingiz, atrofingizda lekin hech kim yo'q. Lekin do'stlarsiz baribir qiyin bo'ladi. Demak, siz aytmoqchisizki, o'sha bir kun ma'lum bir yoshga darajaga yetgandan keyin ham atrofingizda aynan insonlarning bo'lishi, sizga yaqin bo'lganlarning bo'lishi bu hozirga ham bog'liq bevosita. To'g'ri. Aha, yaxshi. Keling, o'qish mavzusiga qaytamiz va ayni damda ingliz tilini o'rganish jarayonlari sizda qanday bo'lyapti? Ingliz tilini o'rganish jarayoni hozir menda juda yaxshi ketyapti. Menimcha hozir chunki men hozir o'zimning sinfimda lider bo'lganman. Keyin men o'ylaymanki, ba'zi bolalar 3 yil, 4 yil repetitorga qatnagan. Lekin men qatnagan bo'lsam, 1 oy qatnaganman, lekin o'shandan keyin bormaganman. Targetga 0 bo'lib kelganman, keyin 5 oyda ichida shu yaxshi o'zlashtirishim yaxshi sababli deb o'ylayman. Demak, hozir pre-intermediate ga o'tish darajasidasiz. Yaxshi.
Va endi bu ketishda deylik, hozir targetga kelganingizga qancha bo'ldi shunda? 5 oy. 5 oyda deylik beginner, elementary, pre-intermediate va IELTS qachonga mo'ljallayapsiz taxminan? IELTSni men uzog'i yana 4 oydan keyin yoki 3 oydan keyin IELTSga tayyor bo'laman deb o'ylayman. Qanday qilib? Ko'p ustozlar aytishadi chunki o'zlashtirishlaring yaxshi deydi. Gruppaviy harakati yaxshi. Chunki bizda hamma gruppadagi bolalar level bir xil. O'shaning uchun bitta men emas, lekin gruppaviy IELTS gruppaga o'tmoqchiman. Shu 3 oy yoki 4 oy maksimum. Maqsudbek juda ham zo'r suhbat bo'lyapti, menga yoqyapti. Muhimi siz gapiryapsiz va erkin. Xo'p. Hal etdingiz, maqsadim universitetga kirish. Xo'p, undan keyinchi? Undan keyin men O'zbekistonda qanaqadir miqdorda yer sotib olib va u yerda mevalarni chet elga eksport qilish. Demak, shunaqa biznes bilan shug'ullanmoqchisiz, to'g'rimi? Gap bo'lishi mumkin emas. Nima uchun aynan buni tanladingiz? Ya'ni deylik, puli juda ham katta ekanmi yoki mana shu sohada ishlayotgan birorta tanishingiz bormi yoki deylik, shunchaki bu o'zingizga yoqadimi? Bundan birinchi daromad yaxshi keladi, lekin keyin ikkinchidan bu soha bo'yicha ozgincha hozir ma'lumotim bor. Masalan, O'zbekistonda chiqadigan qanaqadir meva boshqa davlatda chiqmasligi mumkin. Xo'p. O'shaning uchun men O'zbekistondan u davlatni ta'minlab turishga yordam bermoqchiman. Umuman adekvat bir inson sifatida aytadigan bo'lsak, boshqa davlatlarda ham o'zbekistonliklar bor, ko'p va bizni mevani sevib iste'mol qiluvchilar juda ham ko'p, bu shubhasiz. Va umuman yaxshi yo'nalish, o'ylaymanki, mana shu sohada o'qib, ko'proq yana ham bilimlar o'rganib, siz o'z maqsadingizga erishasiz, bunga ishonaman. Rahmat. Chunki bevosita o'qituvchilar bilan gaplashganimda ham sizni taklif qilishdan oldin kam gapiradi, lekin yaxshi o'qiydi deb javob berishadi va o'ylaymanki, mana shu tempda davom etasiz. Suhbatni tashkillashtirishda aynan sizni chaqirganimizda yo'q demasdan kelib, o'sha imkon boricha gapirib berganingiz uchun rahmat. Ishlarga omad.